Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Biz bugün avvalgi 3'te bahsimizge suyanıp bugünkü 4. bahsimizde devam ettiramiz inşallah. Bugünkü bahsimizde Abu Muti'in el-Balhi'ni bir toifa cahmi dese yana bir toifa murciye edip korlap çıkanligi haqida bayon qilamiz inşallah. Abu Muti rahmetullahi aleyhine Abu Davud'dan bir kişi kelip Abu Muti kandı kişi deyip etkende o adam cennet ve duzakını fani dedi. O cahmi ondan o adamdan talim olu bulmaydı degen gapni gapirgan. Bu gap birinciden cennet ve duzak fani buladı degen gap bu Abu Muti'ye tiyiştirmez. Mabodo tegishli degan taqdirda ham Abu Muti rahmatullohi alayh ahli sunna va jamoa jannat va do'zax foniy bo'ladi qisqagina vaqt ichida qachonki Alloh taolo suriga dam urdirgan vaqtida hamma narsa vafot etadi. Kullu shay'in halikun illa wajha kullu man alayha fan va yabqa vajhu robbika zul jalal val ikrom. Mana bu oyatlarni dalil qilib har bir narsa foniy bo'ladi magar Allohning yuzi qoladi. Yoki bu dünyadaki hemen sıfani buluşudur. Allah Zülcelallahu ve İkram'ın yüzüğüne kaladı digen ayetlerini mecmuasıdan sur çalınca vakti de hemen sıfani vefat etdi. Dibet de ahl-i sünnanın ahl-i sünnan cemaatdaki kişilerin bazıları etdi ki şunda cennet ve duza hem kısa yine fani buladı ve yine bakiliyde, abadiliyde devam etdi dedi. Abu Muti Balhi hem kudu şu gibi etken buluşu mümkün mabada etken bulsa. Ama cennet ve duzak mutlak baki kalmaydı, fani buladı. Allah azalda uzu bulgen, kin hem uzu kaladı. Digen gapga kilsek, bu gapga hiç kaçan taslim bulunmaydı. Cennet ve duzak baki kaladı deyip etken ukşu. Kendi kılıp ki Abu Hanife rahmetullahi'nin şagirdi bulup, bir neçe yıllar ukşunu lazım tutken bulsayu, yani cennet ve duzak fani kaladı deyip tursa. Bu gap Abu Muti Balhi'dan çıkışlığı mümkün emas bo'lgan gap. Abdullah ibn Ahmad Murciya degan. Murciya bilan Cahmilarni juda katta farqi bor. Ikkalasini bir-biriga jamla bo'lmaydi. Murciya misol sharqqa qarab yursa, Cahmilar g'arbga qarab yuradi. Ikkalasini o'rtasini kelishtirib bo'lmaydi. Murciyalar aytadiki, kim hayotida bir marta la ilaha illalloh desa unga do'zox harom bo'ladi va joyi jannatda bo'ladi deb aytadilar. La ilaha illalloh degan odamga hamma narsa ni qilaversa bo'laveradi, gunohlarni, zino qiladimi, aroq ichadimi, ribo yedimi, nimani qilsa qilaversin u do'zoxqa tushmasdan jannatga o'tib ketadi deb aytdi. Jahmilar esa amalni qilmagan odam u do'zox va jannat o'rtasidagi bir manzilda qoladi va borar joyi do'zoxi bo'ladi deb aytdilar. Amalni İmonga shunchalik qattiq kirishtirdiki, amal qilmay o'lgan odam do'zoxi bo'ladi dedi. Har qanday amallarni olaverdi. Misol, namozni tark qiladimi, zakotni bermaydimi, ro'zani tutmaydimi, haj qilmaydimi yoki boshqa farz amallarni qilmaydimi? Misol, amri ma'ruf va nahiy munkar farz bo'lsa, buni qilmagan odam ham do'zoxi bo'ladi deb turaverdi. Mana shunday Jahmiy bilan Murjiyani o'rtasini kelishtirib bo'lmaydi. Bazı muhaddislar hammasi emas, bazıları Abu Muti'in el-Balhi'ni murciya desa, bazıları cahmi dedi. Bunu ortasını geliştiriş için hammasi bir ittifoq cahmi degende, yok ki hammasi bir ittifoq murciya degende geliştirirse bulardı. Ama bu iki xil gapni gapirgan kişiler, muhaddislar, uzları hem yaxshilab tekshirib chiqmagan deb qaraladi. Yana Fiqhul Akbarni unga nisbat beryapti. Fiqhul Akbar Abu Muti'in el-Balhi'ye borib taqiladi. Abu Hanife rahmatullohiga chiqmaydi. Buni Abu Muti'in el-Balhi yozgan deb Fiqhul Akbarni ham Abu Muti'in el-Balhi'ye nisbat beryapti. Yana Fiqhul Akbardagi ma'lumotlarni to'g'ri ham deyapti. Fiqhul Akbardagi ma'lumotlar to'g'ri. Biz uni inkor qilmaymiz. Ahli sunna va jamoatdan deb qabul qilamiz. Lekin uni Abu Hanife rahmatullohi yozmagan deb aytayapti. Hasim shunday dedi. Agar Fiqhul Akbarni to'g'ri deb bilsa ular, Fiqhul Akbardagi ma'lumotlar ham to'g'ri deb bilsa, nega endi Abu Muti'in el-Balhi'ni jahmiy deydi yoki murjiya deydi? Fiqhul Akbardagi
barcha ma'lumotlar to'g'ri bo'lar ekan, bu odamni jahmiy yoki mo'tazili deyishlikka hech qanday hech kimning haqqi yo'q. Fiqh-i Akbarni o'zida ham jannat va do'zox boqiydir deb yozib qo'yibdi. Qanday qilib o'zi boqi deb yozadida yana o'zi jannat va do'zox boqi emas deb aytadi. Bu ham aqlga to'g'ri kelmaydigan masallardan bular. Ya'ni bizga xasm bo'lib chiqqan Fiqh-i Akbar Abu Hanifa rahmatullohiga tegishli emas. Abu Mutiyanil Bahiyga borib qadaladi, juda bo'lmaganda undan yoki undan pastlarga qadaladi deb aytayotgan kishilar, ya'ni xasm bizga mana shu gaplarni ilqo qilishligi bu umuman aqlga to'g'ri kelmaydigan narsalarni ilqo qilyapti. Fiqh-i Akbarga avvalda Mu'tazililar, keyin esa sharshnoslar tani yetkizgan. Nega Mu'tazililar? Chunki Mu'tazililar agar Abu Hanifa rahmatullohini o'zlaridan deb bilsalar, juda ko'p odamlar u kishiga qaytib ketadi. Abu Hanifa rahmatullohining o'z zamonida haqiqatda katta vazni, shani bor edi. Shuning uchun Mu'tazililar orzu qilar ediki, fiql Abu Hanifa rahmatullohi bizdan bo'lsin deb. Juda ko'p gaplarni, ya'ni Mu'tazili gaplarni fiqlak Abu Hanifa rahmatullohiga nisbat berib, mana shunday dedi deb ko'p gaplarni gapirgan. Ehtimol o'sha Mu'tazililarning gaplaridan ba'zi bir muhaddislar olib, bu to'g'ri gap emas, Abu Hanifa to'g'ri emas deb aytgan bo'lishi ham mumkin. Xususan Abdulloh ibn Ahmad rahmatullohi aytganlarki, Abu Hanifa rahmatullohi Alloh va Rasuliga qarshi chiqadi va kufrga qarab yo'llaydi. Unga hech ham ergashmaylar deb juda qattiq gaplarni gapirgan. Mana shunday Fiqh-i Akbarni ham Mu'tazililar Abu Hanifa rahmatullohiga nisbati berilmaydi deb ko'p harakat qilishdilar, chunki ular shu harakatga yetib olsalar Abu Hanifa rahmatullohini o'zlariga deb qarata olsa katta muvaffaqiyatga erishgan bo'lar edi. Imom Zahabiy Fiqh-i Akbarni Abu Hanifa rahmatullohiga tegishli emas demadilar. Abu Hanifa rahmatullohiga balki o'sha tarixda keltiradiki Ibar kitobida Abu Muti'inil Balxi Abu Muti al-Hakam ibn Abdullah al-Balxi al-Faqih sahibi Abi Hanifa va sahibi Fiqh-i Akbar deb keltirdi. Mana bu yerda ya'ni sahibi Fiqh-i Akbar deb keltirishligi u hech qachon Fiqh-i Akbarni o'zi mutlaq yozdi degani emas. Biz bunga misol qilib keltiramiz. Vahbi Sulaymon Gavjayning kitobidan فمن أزاهن إلى الإمام أبي حنيفة صحة لكون تلك المسائل من إملائه كم كي أجر من شو كتابنا بيشت كتابنا علم متعلم بوسن فقل أكبر بوسن فقل أبسط وصية رسالة البت تيجي بولجين رسالة من شو بيشت كتابنا كم أبو حنيفة رحمة الله عليه نسبة بيرسا صحيح بولب شوراده و أولين مسألة لاردن إملاقلشليك ya'ni imlo degani yozdirishlik. Yozdirishlik masalalardan bo'lganligi sababli Abu Hanifa rahmatullohi aytganlar odamlar yozib olgan. Mana shu e'tibor bilan Abu Hanifa rahmatullohiga nisbat bersa ham bo'ladi dedi. Wa man azahunna ila abi muti'in al-balhi aw ghayrihi mimman huwa fi tabaqatihi aw mimman huwa ba'dahum sahha likawniha min jam'ihi. Yoki uni Abu Muti'in al-balhiga nisbat bersa ham bo'ladi Fiqh-i Akbar yoki boshqa kitoblarni yoki undan boshqa o'zining tabaqasidagi bo'lgan kishilarga nisbat bersa ham bo'ladi. Yoki o'zidan keyin, ya'ni Abu Muti'inil Balxidan keyin kelgan tabaqadagi kishilarga nisbat bersa ham bo'ladi. Mana shuning kitobi deb sahih bo'lib chiqaradi shunday bo'lsa ham, likawniha min jam'ihi. U o'sha kitoblarni jamlaganlik sifatiga ega bo'lganligi uchun. Demak, kimdir Abu Hanifaga nisbat bersa ham durust bo'ldi va Abu Muti'in al-Balxiga yoki uning tabaqasidagi kishilarga yoki undan pastki tabaqaga kishiga ham nisbat bersa sahih bo'ldi. Ular jamlab Abu Hanifa rahmatullohining kitobi deb yozdirdi buni deb jamlab olganligi uchun ularga nisbat bersa ham sahih bo'lib tushurdi deb aytildi. Demak, bu yerda Abu Hanifa Imom Zahabiy Sohibu Fiqhil Akbar Abu Muti' al-Hakam ibn Abdullah al-Balxi al-Faqih deb aytishligi u Abu Hanifaga nisbat berilishiga ham durust bo'ldi. Abu Muti'ga nisbat berilishi ham durust bo'ldi deb aytildi mana. Fainahu wa naziru zalika al-musnadul mansub lil imam ash-Shafi'i.
Mana bu narsa İmam Şafii'ye nispet verilgen musnadın mislidir bu. Feynehu min tahrici Ebi Amr Muhammed ibn Cafer ibn Muhammed ibn Matar an-Nisaburi. Çünkü bu İmam Şafii'nin nispet verilgen musnadı ise o Ebu Amr Muhammed ibn Cafer an-Nisaburi'nin tahriciden bulgeydi. Min usul Şafii, Şafii'nin usulden idi. Şafii rahmetullahi aleyhden bitti, o adam zikir kılıp geldi. Ebu Amr Muhammed ibn Cafer diyen kişi. Bundan başka adam zikir kılmadı. Bana şu adam talif kılıp bu İmam Şafii'nin usulü dedi, İmam Şafii'ye nispet verdi. Bunlar ise sahip olup çoğurdu. Nige indi Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi kilgende Ebu Mut'in el-Balhi'nin rivayeti sahip olmaydı. İmam Şafii rahmetullahi aleyhi kilgende Ebu Amr Muhammed ibn Cafer'nin sanadı sahip olup çoğuradı. Bu ham kudu şundey yukarıdaki narsalarga o'xshash bo'ldi. Yani Hasim tomon aytayapti ki bizge nige tur 100 yıldan keyin Fiqh-i Akbar'ın şahri çıktı ve onge adamlar bu kitap Fiqh-i Akbar İmam Ahmed, İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhine gidip çıktı. Ondan aldın kayırdaydı. Bizge tur 100 yıldan aldın gini tavu versin. Degen dava bilen çıktı. Birinciden bu kuru dava. İkinciden şerhler keyin yazılgın. Üçüncüden tur 100 yıldan keyin yazılmagan şerhler. Ebu Leys Samarkandi rahmetullahi aleyh eğer birinci bölüm şahını şu kişi yazgın desek, o 373. yıl ötken, ondan 15-20 yıl aldın yazgın bulsa, 350. yılda yazılgın. Ya ki onarsa İmam Ebu Mansur'un Maturidi'ye nispet verildi, ya Ebu Mansur'un Maturidi'ye yazgın, ya ki Ebu Leys Samarkandi yazgın. Kavsari rahmetli aleyh Ebu Leys Samarkandi'ye yazgın deyip kiltirdi. Eğer Ebu Mansur'un Maturidi'ye rahmetli aleyh'e nispet verilse, o 333. yıl yazgın, ulgen. Agar undan 15-20 yil oldin yozgan bo'lsa 300-yillarda Fiqh-i Akbarga sharh yozilgan. Bundan tashqari sharhlar keyin yozilgan deyishligi oldinda sharhga muhtoj bo'lmagan. Fiqh-i Akbarni agar o'qisangiz, hozir ham sharhsiz sharhni o'qimasdan tushunsa bo'ladigan kitob. Avval zamondagi barcha odamlar Fiqh-i Akbarni to'g'ri, to'lig'idan to'liq o'qib, yod olib ketavergan. Modomiki yana Mu'tazililar, Jahmiylar, Murjalar, boshqa firqalar ko'payib, fikrni yana tarqatib yubora boshlagach, 300-yildan keyin bunga sharhlar yozilib, alohida sharh qo'yilib borildi. Buni misol Imom Tahoviyni qaraylik. Imom Tahoviyning sharhini men izlab ko'rdim. Birinchi bo'lib sharh oldindan ham ko'rgan edim. İbn Abu'l-İz Hanafi rahmetullahi'nin şerhi buladı. Bir kança şerhlerini teşhir kurdum. Bu şerhlerinin en avvalgisi İbn Abu'l-İz Hanafi rahmetullahi'yi bulgen. İbn Abu'l-İz Hanafi rahmetullahi 700. yıldan keyin utgen. Nega indi İmam Tahavi'nin matni 300. yıllarda yazıladı. Onun şerhi 700. yıllardan keyinge kalıp gitadı. Degen sual verilmi yaptı. Bu matn İmam Tahoviy'dan sahih bo'lib keldi deyapti. Qayerdan bildingiz sahih bo'lib kelganligini? Xuddi shunday Fiqh-i Akbar ham Abu Hanifa rahmatullohiga nisbat berishligi sahih bo'lib keldi. Buning sahih ekanligini İmam Kavsariyning kitoblarida Tabaqatul Misriyda yoki boshqa Madinadagi Orif Hikmat degan Alloh rahmat qilsin kishining kutubxonalarida raqamlari bilan 3tagacha, 4tagacha qilib sanadlari har tomondan chiqarildi va yetkazildi bu. Yana qanday sanat kerak? Bitta sanat bilan borsa İmom Shofiy rahmatullohining sanadi bittagina sanadi bo'lgan. Shu İmom Shofiyga nisbat berilyapti-yu. 3ta 4ta bilan sanat bilan yetib borsa nega sanadi endi Abu Hanifa rahmatullohiningki to'g'ri kelmaydi? İmom Ahmadni ham Usul Sunna kitobi, ya'ni İmom Ahmadni o'g'illari Abdulloh, meni otam mana shu aqidada edi deb yozgan kitoblar. U ham keyin sharh bo'ldi. Aqidalar oldin xuddi shunday to'r yozib chiqiladi. Undan keyin sharhga muhtojlik bo'lgandan keyin sharh yoziladi. Odamlarning saviyasi borgan sari pasayib boravergandan unga sharh yozishlikka muhtoj bo'ladi. Ana shu vaqtda sharh yoziladi. Shuning uchun 300 yildan yoki 400 yildan oldin bizga Abu Hanifa rahmatullohiningki bu kitob
degan gap kerak desa, biz sanadi bilan aytib chiqdik. Yo'q, bizga umum hamma joyda kitob kerak desa, aytiladiki, bu sanatlar bitta bo'lsa ham sahih bo'lib chiqsa hisob bo'laveradi. Qolganlari qo'lma-qo'l bo'lib yuraveradi. Misol hozir ham bir odam bir kitob yozsa, uni hamma odam qo'lma-qo'l maktablarda sotilib, o'qilib, yodlab yuraveradi. Bunga qaydan bildik endi o'sha vaqtida shu odam yozgan ekan degan gap noto'g'ri gap. Navbatdagi darslarimizdan İmam Zahabi, Salahuddin Xoliq, Abdulhay ibn Ahmad al-Ukari bularni uchalasini bitta qilib keltiramiz, chunki bu uchalasi bir vaqt zamonlarda, ozroq vaqtlarda yozilgan deb. Bularni mana mutaqaddimlar bizga aytayapti, İmam Zahabiylar aytayapti bizga, Fiqhul Akbar Abu Hanifa rahmatullohining kitobi emas deb keltirildi. Bunga biz javob beramizki, İmam Zahabi rahmatullohi Al-Mushtabi fi Asma'ir Rijal kitobida Abu Malik Nasron ibn Nasr al-Xatliydan rivoyat qilib, mana bu odam Ravi Fiqhul Akbar dedi. Biz bunu İmam Kavsarining kitoblaridan o'qib beramiz. İmam Zahabi o'zining Al-Mushtabi fi Asma'ir Rijal kitobida Nasron ibn Nasr al-Xatliydan rivoyat qiladi. Ravi Fiqhul Akbar li Abi Hanifa deb rivoyat qildi. Fiqhul Akbarni Abu Hanifaning Fiqhul Akbarni rivoyat qildi. Nasron ibn Nasr al-Xatli an Ali ibn al-Hasan al-Ghazzal. Ali ibn Hasan al-Ghazzaldan rivoyat qildi deb keltirdi. Mana bu Imom Zahabi o'zining gapida Fiqhul Akbarni hech qachon Abu Hanifa rahmatullohiniki emas demaganlar. Gohida to'g'ri sohibi Fiqhul Akbar deb Abu Mutayn al-Balxiyni ham aytishi mumkin yoki undan keyingi tabaqani ham aytishi mumkin. Bu tabaqadagilar hammasi jamlaganligi sababli Abu Mutayn al-Balxiyniki deb qo'yilaveradi, lekin Abu Hanifaniki bo'ladi. Bu Ravi Fiqhul Akbar Abu Mutayn al-Balxiy al-Faqih deyishligi bu Fiqhul Akbar Abu Mutayn yozgan o'zi Abu Hanifaga tegishdi emas degani emas. Balki Imom Zahabi tarixda yozgan vaqtida Al-Ibar kitobida aytadiki, Abu Muti Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balxiy Al-Faqi sahibu Abi Hanifa va sahibu Fiqhul Akbar dedi. Abu Muti Al-Balxiy Abu Hanifaning sahibi va Fiqhul Akbarning sahibi dedi. Bundan tashqari Siyaru Alamun Nubaloda keltiradiki, Abu Muti Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balxiy Al-Faqi sahibu Abi Hanifa dedi. Sahibu Fiqhul Akbar keltirilmagan. Va uni tarixini aytgan vaqtida qola Abdullah ibn Muborak yu'azzimuhu va yujalliluhu li dinihi va ilmihi dedi. Abdullah ibn Muborak Abu Muti'in al-Balxiyni buyuklar edi va ulug'lab hurmat qilar edi. Uning dini va ilmi borligi sababli deb keltirdi. Undan keyin ba'zi bir tana tosh otgan kishilarni Imom Zahabi yozib ketaveradi. Tana tosh otgan kishilarni ham, ulug'lagan kishilarni ham yozib ketaveradi. Abdulloh ibn Muborakki o'zining zamonida Abu Mutayn al-Balxiyni ko'rib, uni fiqhni, ilmini bilganligidan uni ulug'lar edi. Ammo keyingi odamlar esa uni ba'zi bir odamlar yomonlasa, yomonlagan gapini olib hukm chiqarib qo'yavergan. Muhaddislarning odati shu. Ya'ni muhaddislar ko'zi bilan ko'rganlarniki boshqacha va kitobda yozganlarniki boshqacha bo'lib chiqadi. Imom Zahabi Sahobi Fiqhul Akbar debdi va Al-Mushtabi fi Asma'ir Rijal kitobida esa Abu Mutayn al-Balxiyni Sahobi Fiqhul Akbar degan bo'lsa, boshqa kitoblarda Al-Mushtabi fi Asma'ir Rijal kitobida esa uni Ravi Fiqhul Akbar dedi, Nasron ibn Nasr al-Xatliydan rivoyat qilib, Li Abi Hanifa dedi, Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobini rivoyat qiluvchi deb aytdi. Va uni Ali ibn al-Hasan al-Ghassal degan kishiga nisbat berib, mana shunday G'azzal degan kishiga nisbat berib, mana shunday deb yozib o'tdilar. Demak, Abu Hanifa rahmatullohi hech qachon bu kitoblarni Abu Muti'in al-Balxiyni o'zi yozgan deb aytmagan.
Salahuddin Xoliqniki ham, Abdulhay ibn Ahmad al-Ukariniki ham xuddi shunday. Ular ham o'tgan zamondagi, ya'ni 700 yildan keyingi zamondagi ulamolar bo'lib, ular ham xuddi shunday gaplarni gapirgan. Ammo bizga tana qilib yetkizuvchi Abu Hanifaning kitobi emas, Fiqhul Akbar deb tana qiluvchi kishi bu gaplarni aytmadi. Ehtimol bilmas. Bilmasa yaxshilab o'rganib chiqib keyin aytish kerak edi. Ehtimol bilar, ilmga bu katta xatolik, xiyonat desa ham bo'ladi, bilsa agar. Bundan tashqari yana bitta katta xatolardan bizga Hasim tomon, ya'ni Fiqhul Akbar Abu Hanifa rahmatullohiyniki emas deb aytuvchi kishining bitta xatosi İmam Zahabi ham, Salahuddin Xoliq ham, Abdulhay ibn Ahmad ham bular aytgan vaqtida Abu Muti al-Hakam ibn Abdulloh al-Balxiy al-Faqih deb aytdi. Buni bizga xasm qiluvchi odam arabchasini o'qib berdi İmam Zahabinikini, lekin qolganligini al-Faqih degan gapini arabchasini ham o'qimadi va o'zbekchasiga ham tarjima qilmadi. Mana shu eng katta xatolardan bo'lib o'zbekchaga aytishlik shart edi. Abu Muti Abdulloh al-Hakam ibn Abdulloh al-Balxiy al-Faqih, ya'ni bu kishi faqih odamdi deb aytish kerak edi. Faqih odamdi deb aytishlikka tili bormadi. Bu yerda katta o'zgarishlar bo'lib ketadi. Imom Abu Mutini agar Imom Zahabi ham faqih deb aytdi, Salahuddin Xoliq ham faqih deb aytdi, Abdulhay ibn Ahmad ham faqih deb aytdi deganda boshqacha gap chiqardi. Bu odam faqih ekan deb. Faqih degani asli ulamolarning huzurida nihoyatda kuchli fiqh ilminiga mutaxassis bo'lgan kishini faqih deydi. Faqih sig'i mubolag'a. Hattoki mana bizda ma'rufki Burxondin Marg'unoniy juda ham faqih bo'lgan. Uni fiqh kitoblarini hamma odam o'qib foydalanadi. Mana shu kishi dunyodan o'tgan vaqtida Marg'ilonda qabr bor ekan, qabrni bir tomoniga faqihlarni ko'milar ekan, qolgan tomoniga olimlar u omillar hammasi teng ko'milar ekan. Burxondin Marg'unoniy dunyodan o'tgan vaqtida ulamolar ixtilofga tushib qolgan ekan. Bu odamni faqih deymizmi? Faqihlar qatoriga ko'msak yoki faqih emas deymizmi? Bu tomonga ko'msak deb ixtilofga tushib, mayli faqihlar tomoniga ko'mamiz deb faqihlar tomoniga ko'mgan. Ulamolar avvalgi ulamolar fiqhda nihoyatda mutamakkin bo'lgan kishilarni faqih deganlar. Har kimda ham faqih deb ketavermaydi. Faqih desa, demak u katta olim ekanligi ma'lum bo'ladi. Bizga xasm bo'lib Fiqhul Akbar Abu Hanifa rahmatullohiga tegishli emas deb aytayotgan odam mana bu yerda faqih degan Zahabini ham, Salahuddin Xoliq va Abdulhay ibn Abdul Ahmadni ham gaplarini bekitib ketdi. Agar faqih deb aytgan bo'lganda bizga darhol zihnimizga urar edi. Bu faqih ekan, bu muhaddis emas ekan deb. Muhaddislar o'zlarini o'lchovi bilan faqihlarga ham qo'ydi shu tarozisini. Faqihlarni o'zlarini o'lchoviga qaramadi. Faqihlar qanday hadisni olsa, u hadisdan istinbot olishni bilar edi. Muhaddislar esa hadisni sahih nosahihligini ajratib berayotgan kishilardan edi. Shuning uchun muhaddislar har bir narsada kishilarni rijollarni o'rganishda nihoyatda daqiq usullarni qo'ydiki, hadisni sahih yoki nosahih deyishlikka. Hatto Imom Shofiy rahmatullohi aytadilar, Imom Ahmadga menga sahih hadislarni keltirgin, men undan istinbot olaman dedi. Imom Shofiy rahmatullohi sahih nosahihlikni bilmaydigan odammi? Yo'q, biladi, lekin Imom Ahmaddek mutaxassis emas bo'lgan. Imom Ahmad mutaxassis bo'lgan. Sahih hadislarni aytib bergan, sahih hadislarni Imom Shofiy olib, har kechasida 100 tadan istinbot olib chiqqan. Xuftondan bomdodgacha 100 ta hadisni istinbot olgan. Mana shunday faqihlarning o'rni boshqa, muhaddislarning o'rni boshqa. Amash rahmatulloh bir kuni Abu Hanifa rahmatullohi bilan birga bir majlisda o'tirganda hadis aytgan. Falon-falon hadis, falon-falon hadis deb aytsalar, keyin Abu Hanifa rahmatullohi undan istinbot olib, bu hayotda bu bunday bo'ladi, bu halol, bu harom deb aytib ketavergan. Amash qarab turib, "Sen bu gapni qayerdan olyapsan? O'z havoy nafsingga ergashyapsanmi?" deb so'rasa,
Hozir o'zingiz hadisni aytdingiz-ku degan Abu Hanif rahmatullohi. Mana bu hadisdan mana bular istinbot qilinadi. Bu ikkinchi aytgan hadisingizdan bular istinbot qilinadi. Deb hokazo deb aytib berganda, Amash qarab turib aytgan ekanki, sizlar haqiqiy tabib ekansizlar. Bizlar esa saydaliyachi, ya'ni dorixonachi, aptikachi ekanmiz bizlar degan. Biz faqat dorilarni yozib berishni bilar ekanmiz. Uni davosini sizlar bilar ekansizlar. Haqiqatda faqihlar o'tkir bo'ladi degan. Men siz haqingizda juda ko'p gaplarni gapirar edim, bo'ldi endi bundan keyin tiyildim deb tiyilgan. Hattoki Amash rahmatullohi alayhi ham Abu Hanifa rahmatullohiga ancha har xil gaplarni gapirib yurgan bo'lgan ekan. Shundan keyin gapni gapirishdan tilni tiygan. Demak, bu har bir aytayotgan gapi oyat bilan hadisdan istinbot olib aytayapti deb o'ylab, keyin Abu Hanifa rahmatullohida haqida yomon gapirishdan tiyilgan. Mana shunday qilib fiqhli faqih degan gapni agar aytganda edi bizga xasm tomonimiz, biz uni demak bu muhaddis emas faqih ekan deb ajratib olgan bo'lar edik. Faqihlar o'zlarining kitoblarida barcha faqihlar orqali bir-birini biladi va faqihlar o'zlarining san'atlarini o'zlariga yaxshi yetkazib boradi. U muhaddislar qanchalik yomonlasa ham e'tiborga olmaydi. Muhaddislar ham o'zlarini yo'llari bo'yicha o'zlari olib boradi. U fiqhni ilmiga ham kirib borsa, uni agar muhaddislarni ilmi bilan qarasa, yo'li bilan qarasa, faqihlar qolmaydi, hammasiga taniyitgan. Shuning uchun faqihlar alohida o'zlari, muhaddislar alohida o'zlari va qorilar alohida o'zlari bo'lib yurishgan. Qorilar muhaddislarni gapini inobatga olmagan. Muhaddislar ham xuddi shunday bo'lgan. Mana shunday qilib Abu Mutayyin al-Balxiyni al-Faqih deb bizga rivoyatini aytmadi Hasim tomon. Bu ham katta xatolardan bo'ldi. Az-Zirikli navbatdagi 4-chi, ya'ni 16 ta kishini bizga 16 ta odam bizga yomonladi. Ya'ni Fiqh al-Akbardanni Abu Hanifa rahmatullohining kitobi emas deb aytdi. Mana 16 ta odamga bitta-bitta javob bersin dedi. Biz hozir 3 tasini aytib o'tdik. Zahabiy, Salohiddin Xoliq, Abdulhayy ibn Ahmadnikini. 4-chisi Az-Zirikli. Az-Zirikli bu mustashriq sharshunos olimlardan bo'lgan. Sharshunoslar islomning dushmanlari. Arab diyorlariga taqalib ketgan sharshunoslar islomning omillarini, avomlarini ko'pini buzib chiqdi. Xuddi shunday bizni diyorimizda ham mustashriqlar, sharshunoslar ular aytadilarki, arablar bizlarga kirib, o'zlarinikini bosib olib, o'zlarinikini so'zlarini o'tkazdi. Bizda ham din bor edi. Bizda ham dini diyonat bor edi, kitoblar bor edi, hammasini yoqib yuborib, o'zlarinikini tik qo'yib ketdi deydi. Bu ham noto'g'ri gapki, haq agar kirib kelsa, nohaq botil bo'ladi, ya'ni zoyil bo'ladi. Mana shu yo'l bilan haq bizga kirib keldi, botil yo'q bo'lib ketdi. Bo'lmasa 70 yil bizga Sovet hukumati dinsizlikni targ'ib qildi. Hamma kitoblarni yoqib yubordi. Hamma kitoblarni yoqqan bo'lsa ham 70 yil davomida bizda din saqlanib qoldi. Dindor bo'laman degan kishilar topildi. Bu din haq bo'lganligi uchun bir martada kelib agar kofirlar yo'qotaman desa ham yo'qota olmaydi. Az-Zirikli mustashriq olimlardan ta'sirlangan, mustashriq bo'lgan, o'zining a'lom kitobida lam tasihan nisbatu deyishligi, bu gapi umuman olinmaydi, hech narsaga olinmaydi. Zirikliyning gapi umuman hech narsaga olinmaydi. Biz bugun mana shu joyga kelib to'rtta unga gapiga, ya'ni to'rtta olim kishilariga biz raddiyat bildirib o'tdik, qolgan 12 ta olimlarni inshaalloh keyingi darsimizda davom etamiz, keyingi baslarimizda davom etamiz. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين